Sağlanıp yönünü küteli Duası köklerge yetedi Üstaz yakşede yakşede Üstaz yakşede Aveyle düzeltir hatanı Tanıtır senge kin dünyanı Aftabdik ıslıktır ruhsarı Üstaz yakşede yakşede Üstaz yakşede Anadik azizdir, atadik aziz Tanım bular mıdır dünyanı usiz Her kanca dursakken hizmet ederiz Üstaz yakşede, üstaz yakşede Coş kuradı kalbide Yaşaydı kadrini keftide Üstaz yakşide Oleylik muteber dualarını Körsatıp şagirdlik vafalarını Bizden soruseler yakşide Üstaz yakşide Atadik aziz Tanım dünyanı usiz Her kança dursakken hizmet ederiz Üstaz yakşide, üstaz yakşide Tanım bular mıdır dünyanı usiz Her kança dursakken hizmet ederiz Üstaz yakşide, üstaz yakşide Anadik azizdir, atadik aziz Tanım bular mıdır dünyanı usiz Her kança dursakken hizmet ederiz Üstaz yakşide, üstaz yakşide Thank you.
barcha kasblar uning negizida shakllanadi va taraqqiy etadi. Bu olijanob kasb muallimlikdir. Bugun maktabimizning jonkuyar ustozi, mohir pedagog, texnologiya fan o'qituvchisi Qurbonboy Rustam Shamuradovich 60 yoshni qarshi olmoqdalar. Keling, ustozimizni chiroyli kuy sadolari ostida qarsaklaringiz ila davramizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, hurmatli o'quvchilar. Rustam aka, tabriklaymiz mana bu muborak 60 yoshga yetdingiz mana ta'lim sohasida. Ta'lim sohasida shodamizning pedagog oilasi ta'lim sohasida faoliyat yuritib, shu yosh avlodlarga ta'lim, tarbiya berib, shu hayot yo'llarida to'g'ri yo'llarni ko'rsatib, ustozlik qilib, shu faoliyat bilan ikki faoliyatingizni boshlab o'qituvchilik bilan shu faoliyatda davom ettirdingiz, birorta sohaga o'tgan ketdingiz, mana shu kasbda sodiqlik, fidoilik kabi xislatlarni ustoz sizni mana shu bosqichdan yo'lingizda ko'ramiz va shu mehnatlaringiz hammo bizlar uchun qadrli hisoblanadi. Hammo mana shu mehnatlaringiz e'tirof qilinib ustoz shogirdlarni qalbimda ham vaqt mana shu belgi yigitlaringiz ham vaqt amal qilib bizlar shogirdlaringiz ham vaqt shu aytgan nasihatlaringiz yo'limizda ibrat olib ishlaydilar deb o'ylaymiz. Endi bizani xalq ta'lim bo'limimizdan bir chinona savolimiz bor edi, ruxsat bersangiz shuni taqdirlab. Xalq tizimidagi ko'p yillik samarali mehnati, yoshlarni milliy ishqov g'oyasi ruhida tayyorlash, milliy qadriyatlar ruhida tayyorlashda erishgan muvaffaqiyatlari va soha rivojiga qo'shgan salmoqli hissasi uchun Yangi shahardagi 19 inson ta'lim maktabi texnologiya fan o'qituvchisi Qurbonboy Rustam Shamuratovich 60 yosh ulug' yoshingiz bilan chiroyli jamoa shakllangan shularni vaqtini ham yaxshi
Sağ salamat yüreğimizin, zor olsun, farzandlar, nevereler, vaktin aşağı yıkılar, vaktin her mal sağ salamat, yürüyüşünü tırak kalmış. Katta rahmet usta, sizin hem işlerinizde omad ve zaferler yor olsun. Endi so'z navbatini maktabimiz direktori Zumrad opa Damilovnaga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum mehridaryo, qalbi qaynoq, elda aziz bo'lgan ustozlar. Bugün mana qancha yildan buyon davom oshib, yoshlarimizga ilm ma'rifat yog'dusini sochib, bugungi kunda maktabimiz darhazi bo'lgan aziz hurmatli ustozimiz Rustam aka Shamratovich mana bugun tabarruk 60 yoshga kirdilar. Mana shu munosabat bilan barcha o'qituvchi ustozlar nomidan, shaxsan maktab ma'muriyati nomidan, ishchi xizmatchilar nomidan barcha o'quvchilar nomidan sizga muborakbod qilaman. Tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Sizni mana shu opa-singillaringiz, aka-ukalaringiz, qavm qarindoshlaringizga sog'lik, omonlik, zafarlar tilayman. Dasturxoningizga baraka, umringiz uzoq bo'lsin, yo'llaringiz ravon bo'lsin. Ustoz 120 yoshlarga kirib o'tirish nasib etsin. Ustoz joyingizda o'tirishingizni so'rayman, chunki ijozat beringlar. Ustozimiz joyimizga kelib olishingizni so'rayman. Yana hurmatli ustozlar, mana maktabimiz hammangizga ma'lum 1989 yilda ochilgan bo'lsa, maktabimiz tashkil topgan bo'lsa, shundan buyon mana ustozimiz, hurmatli ustozimiz texnologiya fanidan yoshlarimizga ta'lim tarbiya berib, mana izlarida yuzlagan shogirdlarini qoldirmoqdalar. Rustam aka Shamratovich ta'limning rivojiga juda katta hissasini qo'shdi. Mana shu maktablarda, viloyatlarda bo'ladigan barcha tanlovlarda Rustam ustozimiz birinchi o'rinni olmayincha kelmaydi. Viloyatdan, respublikadan o'rinlarni olib, maktabimizni reytingini baland darajada ko'tarishda uning hissalari kattadirlar. Ustozimizdagi bunday hissatlar men o'yliman yoshligidan boshlangan. Chunki Rustam ustozni hammamiz e'tibor bilan qarasak, undan nur talab turibdi, undan mehr talab turibdi. U yoshligidan bo'lsa kerak, taqdirida bo'lsa kerak bunday yutuqlar. Chunki ustozimizni o'tgan hayotiga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, ustozimiz maktab chog'larida mana ta'lim, mehnat ta'limi bo'yicha konkurslarda birinchi o'rinni olganlar va eng qimmat baho fotoapparatlari bilan mukofotlanganlar. Ustozimiz 1987-yilda o'zbek kinosini bilasizmi konkursida qatnashib, olimpiada viktorinasi g'olibi bo'lib, bir yillik mana shu kinoga tushish tashrifini olganlar. Ustozimiz mana mustaqillik yillaridan oldin ham Kurgash davlat universiteti tomonidan mana shu talabalar bilan amaliyotchi talabalarimiz bilan juda yaxshi ishlarni amalga oshirganlar. Bundan ko'p yil oldin ustozimiz rassomchilik yo'nalishi bilan ham shug'ullanganlar. Ustozimizning Ukraina qizi portretini zo'r ishtiyoq bilan chizganlar. Buni ila maktabimiz ustozlari biladi. Hozir bu yerda bo'lmayotgan shu ko'pingiz bor. Demak, hozir shu nimada ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu 2015-yilda viloyat malaka oshirish institutida bo'lgan konferensiyada o'zining ma'ruzalari bilan juda yaxshi katta faxriy yorliqlarni qo'lga kiritganlar. 2016-yilda o'quvchilar o'rtasida ko'rgazmali qurollar konkursida ham respublikada birinchi o'rinni olganlar. Keyin noyob ko'rgazmalar konkurslari bo'lib o'tadi. O'tgan shunda ham o'quvchilari birinchi o'rinni olib, maktabimiz natijasini monitoring yuqori darajaga ko'targanlar. 2019-yilda 2-aprelda o'z faoliyati bilan Xorazm televideniyasida izoz ko'rsatuvida chiqqanlar. Eng bir e'tiborlisi 2019-yilda Yaxshilar yaratgan bog' degan kitobi ilk bor kitobxonlarga havola qilingan. Men o'ylayman, bu kitob, kitobdagi bu bog' bu ustozimiz yaratgan bog'ning mevalari tuganmas deb o'ylayman. Chunki bog'imizdagi har bir guldan chiqib turgan tarannom bu ustozlarimizning ustozlarimizning ko'nglini xushnud qiladi. Mana shunday ustozlarni ardoqlasak arziydi. Ustozimiz nafaqat bilim berguvchi, chunki ustozimiz ham rassom, ham buyuk bir ijodkor, ham shoirdirlar. Ustozimizni bu yerda hammamizning guvohimiz
ustozimiz mana shunday chiroyli she'rlari bilan Xorazm haqiqati, Xorazm ziyokori hamda Xorazm ma'rifatida maqolalari, she'rlari bilan chiqib turadi. Mana shunday maktablarimizda bo'ladigan tadbirlarimizda, tug'ilgan kunlarimizda o'zining chiroyli to'rtliklari bilan, chiroyli bir hangamalari bilan ko'nglimizni xushnud qiladi. Rustam ustoz yo'q vaqtda bizning tadbirimiz yo'q deb o'ylaringlar. Shuning uchun Rustam ustoz hamma vaqt bizni davramizda bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog'lik omonlik tilab qolaman. Mana endi yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mana shu ustozimizdagi kamtarlik, mehribonlik, mehnatsevarlik men o'ylayman otasidan o'tgan bo'lsa kerak. Chunki ota kasbini tutgan inson hech qachon xor bo'lmaydi. Chunki ustozimiz Qurbonboy aka Shamrat aka Qurbonboyev bizni mana institutda bizlarga ta'lim tarbiya bergan, mana farzandlari, mana shu yerda o'tirgan davramizda o'tirgan Ilhomboy, mana Bahrombek bilan birga kursdosh bo'lganmiz. Mana shu Shamrat akamiz bizlarga kurator bo'lgan. Pedagogika, psixologiyadan dars berganlar. Uni mana shu bolalarni yuziga qarab, uni yuziga qarab ichki dunyosini bilish sir-asrorlarini o'rgatganlar. Hozirgi kunda mana shu olgan ta'limimizni mana shu bolalarda, mana shu maktab faoliyatida amalga oshirib kelyapmiz. Men o'ylayman, Shamrat akamizning yo'llari ravon, davomidir. Chunki uni davomchilari, mana farzandlari o'tiribdilar, mana mingtalagan shogirdlari o'tiribdilar. Xudo xolasa yuzlari obod bo'ladi. Yotgan yerlari jannatdan bo'lsin. Ilohim, bugun Shamrat akamiz bo'lganlarida 89 yoshni qarshilar edilar. Qo'shaloq to'y bo'lar edi. Joylari jannatdan bo'lsin. Hammamizdan ruhlari shod bo'lsin. Endi mana shu maktabni ochilgan vaqtda 1989 yilda maktabimiz ochilgan bo'lsa, shu maktabimizda muhtaram o'zimizning ustozimiz Aqiljon opa Inoyatova bilan birgalikda Rustam aka mana shu maktabni ochilishida qatnashganlar. Mana shu Aqiljon opa Inoyatova bizning onamizdek bo'lib qolgan. Demak, ota-bobolar hozir Aqiljon opa bo'lganimizda bu yerda ana-bobo deb aytar edik. Demak, ustozimiz mana shunday yaxshi bir narsalarni qoldirib ketdilar. Aytadilarki, yaxshilarni eslash, xotirlash, ularga yaxshi inson deya bitta fotiha o'qish ham savobli ish hisoblanadi. Bugun maktabimizda savobli ishlarni shunga amalga oshirilyapti. Bu yerdagi ustozlarimiz, avvalambor men ustozlarimga ko'p minnatdorchilikni bildiraman. Chunki bu tayyorgarlik mana ham ko'rsatganlar yo'q. Fasta bilan birgalikda shu jarayonni ko'ramiz. Mana shu ustozlarimiz shu yerda informatika fan o'qituvchisi bu yerda Muhammadiy Vasayara, keyin mana shu yerda rasm va chizmachilik fan o'qituvchisi Rahmatullayev Dilshoda, keyin bu yerdagilar Zarif va Nilufar, shuning ustozlarimiz, mana shu shogirdlari Karima Mahira o'tiribdi, Hilola o'tiribdi. Demak, hamma ustozlarimizning bu yerda xizmatlari katta. Endi Ruxshona qizlarimiz o'tiribdi. Bular ham maktab ma'muriyati tomonidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Aqiljon opamizning joylari jannatdan bo'lsin. Ikkala ustozim uchun bitta she'r ruxsatlaringiz bersangiz, bitta she'r o'qib ketishtirsam. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Bog'ingizda gullar ochilar har yil. Gullarning hididan zavq olar ko'ngil. Kimnidir o'g'lim deb, kimnidir qizim. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Farishta edingiz, Alloh yaratgan, go'zal fazilatni ham ato etgan, farzandlariga jon fido etgan. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Bu yorug' dunyoga shukr qildingiz. Yaxshi yomonni ko'rib fikr qildingiz. Ilm ziyoni sevib zikr qildingiz. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Umr bo'yi imonim, orim dedingiz. Farzandlar boyligim borim dedingiz. Alloh bo'lsin mudob yorim dedingiz. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Dunyoda kam bo'lar sizdagi inson, sizdagi ham aql imon, qalbingiz keng edi misol ummon. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Yaxshidan bog' qolar deydi xalqimiz. Sizga shogird bo'ldik shudir baxtimiz. Hayotda siz deyin yashash vaqtimiz. Joyingiz jannatda bo'lsin ustozim. Yana bir bor
Rüstem Ustaz'ını bugünkü tevellüt eyyamları bilen çin kalbimden samimi tebrikleyin. Bugün Mihir Ziyo'ya buladı yürek. Bundan o var gün bulmasa gerek. Bugün tülak edin, ne ilk tülak? Tuğulgen gününüz ustaz mübarek olsun. Mənə şu sihirli kutuçada nam koydum bunga, sihirli kutuça. İndi mənə şu sihirli kutuçanın içində, mənə şu yerdə məktəbimiz məmuriyyət tamamından mənə şu hər kimin özünün soğası var. Mənə şu soğadakı nəməyə açıb, özünüzü en yaxşı görgən dərslərinizi alıb, şuna faydalanıb otursanız, biz ustazlar həmməmiz kursantımız. Ümriniz uzak olsun, yana ümriniz bilən təbrikləyəm. Toylar mübarək olsun, həmməmizi toyunuz. İçimdeki vecihi çıkacağım. Çıka verelim, sakla kursun. Rahmet ihtiyarlarımız için. Şimdi yine bir dersen ayıp etmek için. Şurada Rüstem Ekemli bir fırsatlarını ayıp etmek için. Şimdi bir de mektebimizde ne iki yakışı günler, tebrikler olaydıken olsa Rüstem Ustazlı arşivimizde koymam. Şimdi ben günü kimle doğulan günü olaydıken olsa grubamıza çıkıp birinci en yakışı resmimizi topup şurayla tebrikleri bile tebrikler koyarlar. Günü keçi akşam ben şu Rüstem Ustaz'ın şu kolundaki şikanını benim bir işlediğim dedim de keçi. Şurayla kılıp tebrikli yazıp şiirlerini yazıp koydum. Teyarlar koydum. 12'de yer veremem diye vakti 12 minut var iken uklap kalkmam. Demek bu benim kolumdan yemez iken. Demek bunun için güç gerek. Hayret gerek. Demek mene şu tebrikli hemma var. Müziğe tapşırdı. 100 yaşa girgenden internetlere girip hemmemizi tebrikle otursun. Gel atın bu tebrikli olsun. Kötü rahmet olsun. Yarın işlerimiz ya olmazlar yor olsun. Bugün özünün bor mehri ve kalp korunu okuvçilerine, şagirdlerine verip, ularının hayatına mana bağışlaş için aram ve halavetinden vazgeçip, dünyada bilim ve marifetten küçülerek nesil yok ikenini yıllar devamında ispatlar kileyorken Rüstem Ekeşe Muradoviç 60 yaşına kadar koymaktadır. Ustozning hayot yo'lini qisqa satrlarda siz bilan baham ko'rishni joiz deb topdik. Qurbonboyev Rustam Shamuradovich 1960-yil 25-fevralda Xorazm viloyatining Xonqa tumanida ziyoli oilasida tug'ilgan. Otasi Shamuradovich Qurbonboyev Xorazm davlat pedagogika instituti, hozirgi Urganch davlat universitetida pedagogika va psixologiya fanlari o'qituvchisi bo'lib ishlaganlar. Onasi Qutli va Shukurjon ona uy bekasi, 8 nafar farzandning tarbiyasi bilan shug'ullanganlar. Rustam Akashamuradovich 1967-yil Urganch shahridagi 1-son maktabning 1-sinfiga o'qishga borib, uni 1977-yil bitkazganlar. Shu yili Xorazm davlat pedagogika institutining matematika fakultetiga o'qishga kirib, uni 1981-yili tugallagan. 1981-83-yillarda Rossiyaning Tula viloyatida askarlik xizmatini o'tab qaytgach, Urganch shahridagi O'zbekiston 25 yilligi kinoteatrida rahbar bo'lib, Xorazm Inturist mehmonxonasida avtomatik uskunalar nazorati bo'yicha texnik vazifalarida ishlagan. Pedagoglik faoliyatini 1984-yildan Urganch shahridagi 14-son maktabdan boshlab 1-sentabr 1989-yildan yo'llanmaga asosan yangi ishga tushgan Urganch shahridagi 19-sonli maktabda mehnat ta'limi o'qituvchisi sifatida o'z faoliyatini davom ettirish barobarida 1991-1995-yillarda Urganch davlat universitetining sirtqi bo'limiga o'qishga kirib, ikkinchi mutaxassislik mehnat ta'limi o'qituvchisi mutaxassisligini ham egallagan va hozirgi kungacha shu maktabda yoshlarga texnologiya fanidan ta'lim, tarbiya berib kelmoqda. Oilali, 3 nafar farzand va nabiralarning otasi.
bildik, ustozlik bosib o'tgan yo'li hammamiz uchun ibratli bir kitobdir. Bolaligidagi orzulariga, oldiga qo'ygan ulkan maqsadlariga yetishish uchun tinimsiz mehnat qilgan va shu mehnatlar orqasidan bugun ustoz degan ulug' nomga sazovor bo'lib, el-yurt orasida katta obro' qozongan Rustam aka Shamuradovich hayoti va faoliyati haqidagi videorolikni tomosha qilish uchun diqqatingizni ekranga qaratishingizni iltimos qilamiz. Shamuradovlar oilasida o'g'il farzand dunyoga keldi. O'g'il farzandga yaxshi niyatlar bilan Rustamjon deb ism qo'yishdi. Rustamjon 1967-yilning sentyabrida Urganch shahridagi 1-sinfning 1-sinfiga qabul qilindi va Xadicha Karimovaning ilk saboqlar ona boshladi. Sizga temamiz mening orzuim. Yosh Rustamjonning qiziqishlari boshlang'ich sinfidayoq o'z aksini topa boshlagan edi. U shunday deb yozgan edi: "Mening orzuim kelajakda kashfiyotchi bo'lib, turli xil mashinalar va samolyotlar yasash.